Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz a'zolari. Mana Qo'qondagi Saxiy do'konimizdan 1,5 metrlik mini traktorlarga moslangan, hop, жатка miz sotildi. 1,50 lik bo'ladi, parraylari ikki parrayli bo'ladi. Mana o'zida nasoslari, ensolarigacha hamma yo'q komplekt holatda uch ko'prikka sotildi. Manzilimiz Qo'qonda, mana Saxiy do'koni. Hozir доставка larni qilib ketyapti. Universal variantidan yonidagi pichoqlarni ham ko'rishlar mumkin. 1,20 lik katta pichoqlardan qo'yilgan. Tepasida цеп lar bo'ladi. Sipirga bemalol o'sib ketgan makkalarni ham o'rsalang bo'laveradi. Parraklari ikki parrakli, almas pichoqli variantidan bo'ladi. Buni o'ziga qo'shimcha komplekt holatda ensilarini ham qo'shib beramiz. Shlanglari, kardallari и болт гайка lari, hamma yo'q запчасть lari bo'ladi. Mini traktorlarga birga bir holatda tushadi. Kimga shunaqa жатка lar kerak bo'lsa, Qo'qondagi Saxiy do'koniga telefon qilib, bemalol narx navosini ham so'rashlari mumkin. O'zini ham xarid qilishlari ham mumkin, akalar. Bemalol доставка xizmatlarimiz bor. Доставка xizmatlari pulli, murojaat qilaverasizlar.